Bitta yosh kelin kuyov kelishdi qabulimga. Shikoyatlari jinsiy aloqadan orgazm olishmayapti. Ha. Bir-biridan mana shu jinsiy aloqa qilganda hech nima sezishmayapti, lazzat nimaligini bilishmayapti. Shu bilan shikoyat qilib kelishdi. Hozir mana shu bemorlarimizda nima sababdan shunaqa bo'layotganligini sizlarga tushuntirib beraman. Tug'ruqdan so'ng kun kengayganini sezdingizmi? Aloqa payti turli tovushlar, ovozlar chiqishi. Bular kunni avvalgi o'lchamidan ham kengayganligini bildiradi. Bu esa er-xotin o'rtasidagi jinsiy munosabatlarning buzilishiga va jinsiy aloqa payti sezuvchanlikni o'ta pastga tushib ketishiga sabab bo'ladi. Tukkan barcha ayollarimizga Soft Virgin yordamga keladi. Soft Virgin mahsuloti sizni kın mushaklaringizni, kın devorlarini mustahkamlaydi. Undan tashqari tabiiy elastiklikni tiklaydi va organizmni erta qarishiga yo'l qo'ymaydi. Libidoni kuchaytiradi. Libido degani bu jinsiy aloqaga qiziqishni yanada kuchaytiradi. Jinsiy aloqa payti Soft Virgin mahsuloti orgazmga erishishda juda katta yordam beradi. Soft Virgin mahsulotini aloqadan 1 soat oldin kın devorlariga surtish tavsiya etiladi. Ta'sir kuchini ertaroq sezish uchun buni har kuni kun devorlariga surtishni maslahat beraman. Soft Virgin mahsulotini O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sizlar bilan sizning vrachingiz Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Hozir mana shu yosh kelin kuyovlardagi bir-biridan orgazm olmaslikning sabablarini tushuntirib beraman. Birinchi sababi bu erkaklarni porno ko'rishi va 5ga 1. 5ga 1 da tasavvur qiling. Mana bu jinsiy holat bo'lsa, 5ga 1 da uni jinsiy holat qattiq qisib, jins porno nima qiladi? Masturbatsiya qiladi. Mana shu qattiq qisgandan keyin jinsiy holat mana shu qattiq bosimga, katta bosimga o'rganib qoladi. Endi nima bo'ladi? Bu kuyovimiz uylanadi, uylangandan keyin nima bo'ladi? Jinsiy aloqa bo'ladi. Jinsiy aloqada u qo'l bergan bosimni ololmaydi. Jinsiy aloqa kunda. Kunda unaqangi qattiq bosim bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Jinsiy aloqada lazzatlanmaydi. Kerak bo'lsa spermaning ham chiqishi cho'zilib ketadi. Ba'zi birorlarda chiqmay ham qoladi soatlab jinsiy aloqa qilsa ham. Bu albatta mana shu 5ga 1 ni asorati. Keyin 5ga 1 ni asoratiga keladigan bo'lsak, bu xohishni pasayib ketishi, tabiiy jinsiy aloqani yoqmay qolishi, jinsiy aloqangizni kolleziya o'rgatib qo'yasiz. Bu juda yomon asoratlardan biri. Bemorlarimizda mana shu holat bo'lgan, ya'ni kuyovda shunaqa holat bo'lgan. Kuniga 2 martalab qilgan. Albatta bu yaxshi emasligini o'zi mana ko'rib turibdi. Keyingi sababi. Keyingisi bu kelinlarni jinsiy aloqadan, jinsiy hayotdan bilimlarni bo'lmasligi. Albatta bunda ota-onaning aybi ham bor. To'g'ri, mana shu to'ydan oldin yangalar nimaligini tushuntirish kerak, ozgina bo'lsa ham tushuntirib o'tishadi, lekin ba'zi birovlar shunaqangi bo'lganki, yangalarimiz, ba'zi bir yangalarimiz kelinga porno ko'rsatishgan. Mana shunaqa bo'ladi jinsiy aloqa, shunaqa bo'ladi keyin turmushga chiqqaningdan keyin deb shuni ko'rsatishgan. Birinchi navbatda ular ko'pchiligi kelinlar qo'rqib qolishadi, yoqmay qolishadi, jirkanishadi. U pornolar bizani mentalitetimizga, bizani dinimizga to'g'ri kelmaydigan pornolar ular. Og'ziga, orqasiga yana bir balo har xil turlari bor. Mana shularni ular ko'rib qo'rqib qolishadi va jirkanishadi. U boshlanadi, keyin jinsiy aloqa qilgandan keyin u narsadan jirkandimi, undan lazzatlana olmaydi. Shunaqa bir случай bo'lgan, pornoni ko'rsatishgan keliniga mana shunaqa bo'ladi deb kelin qattiq qo'rqgan, mana shu pornoni ko'rib, umrida ko'rmaganda unaqa narsani, qo'rqqan va eri bilan qo'shila olmagan, ya'ni vaginizm kasalligi bo'lib qolgan bemorimizda kelinda jinsiy aloqa qila olmagan eri bilan 1 yil yurishgan, 1 yil jinsiy aloqa qila olmay yurishgan, qo'rqib o'zini himoya qilaveradi. Hammasi miyada. Shuning uchun bu narsani qilmanglar, aziz yangalar.
İyi, vaginizm yem kere degen bolsa ibratik kesim kere vaginizmi davolasa bo'ladi. Agar sizda cinsiy aloqa qila olmaslik, cinsiy aloqadan qo'rqish muammosi bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bilasizlarmi, Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Bu vaginizm kasalligini ham davolab kelyapmiz, Xudoga shukur, yaxshi bo'lishyapti bemorlarimiz. Bilib qo'ying, buni davosi bor. Faqat yaxshi spetsialistga, yaxshi vrachga to'g'ri uchrashingiz kerak. Har xil vrachlar bor, lekin buni davolashni o'zini taktikasi bor, o'zini yo'llari bor. Albatta buni davolasa bo'ladi. Keyingi sababi, ya'ni jins aloqadan lazzatlanmaslikning sababi preludiyaning bo'lmasligi. Preludiya degani bu jinsiy aloqadan oldin o'pish, erkalash, siypalash, erogen zonalarga ta'sir qilish vaqti yo'q. Erkaklar nima? Keladi, davay, yechin, ketdik, ishni bajaradi, tamom. Ne u lezzetlenedi, ne ayol lezzetlenedi. Yok. Birinci sene bilip koyun, cinsi alakadar olduğun kemi de 20 dakika, yarım saat prelüce buluş gerek. Prelüce de yani bu, bayağı hamettim. Bana şu ayol yüzünü, gereken zonlarına tege, öpüp, siypelep, kirliler ham. Korkmazsanız, uyarmazsanız, erige zonlarına tegin erkekler, erige zonlar bor, eriz bilen gepleşeyin, kiyolar ham. Kelin bilan gaplashing, xotiningiz bilan nima yoqadi, bir-biringiz bilan mana shu jinsiy hayot haqida gaplashib oling. Kimga nima yoqadi, nima yoqmaydi, qayerga tegsa yoqadi. Mana shularni bilib olib, preludiya jarayonini qilinadigan bo'lsa, yaxshi namlanilsa, yarim soat preludiya bo'ladigan bo'lsa, albatta siz jinsiy aloqadan orgazm olasiz. Bemorlarimizda mana shu uchta holat bo'lgan. Kelin jinsiy hayot nimaligini bilmaydi, bilimi yo'q, tushuntirilmagan. Kuyov 5 kabr bilan pornoni qilib yurgan va preludiya qilishmaydi. Jinsi aloqada uni preludiya nimaligini bilishmaydi. Kelinda quruq, quruq holatga aloqa qilishadi. Og'riqli aloqa. Bemorlarimizga hamma narsani tushuntirdik. Xudoga shukur, hozir mana etaplarda o'tishib, davolash etaplarda o'tishyapti va asta-sekin bemorlarimiz hammasi joy-joyiga kelyapti. Agar sizda ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Adreslarni pastda komentariyada va opisaniyada qoldiramiz. Agar savolingiz bo'ladigan bo'lsa, komentariyaga yozib qoldiring. Bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.